O'ynaymizmi? Ya diktorga beramizmi navbatni? O'ynaymiz, ha? Unda shart bor, maylimi? 3 deyman, shunda hammamiz birgalikda Zebo baxtli bo'laymiz, maylimi? Ey qiz askar, nima bo'lyapti? Maylimi? Ha, qo'ng'ishlar ham mana yomon ekan, qarindoshlar. Tumanga qarab qichiradi, ko'rmay qolsin. Qani qo'ng'ishlar? Baxtlimizmi? Ketdik. 1 2 3. Rahmat. Baxtli bo'l deganlar baxtli bo'lsin. Zeboxon baxtli bo'ling uka. To'ylaring muborak bo'lsin. Chiroyli kelinimizga bir qarsak bo'lsa. Ketdik. Eshitilmayapti. 97lar demadim, bu yoqdan chiqib turibdi ses. Qani? Ota-onasining do'stlari 77lar bormi? Qani ketdik birgalikda. Sizlar uchun bo'ladi talablarga binoan. Ariqlarda loyqa suvlar oqar edi. Menga o'sha janzi yoqar edi. Daraxtlarda gullar kurtak ochar edi. Lablaridan o'pgim kelar, shunaqangi shakar edi. Janze, janze, janze dalara. Meri ashiki masti masti da da dil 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 divana. Janze, janze, janze da. Laring, laring gilosidan, ko'nglim to'lar soching tolasidan. Aybing seni onang chiroyli tuqqan. Janze jonim, shamol essa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman da. Janze, janze, janze dalara. Meri ashiki masti masti da da dil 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 divana. Janze, janze, janze da. Janze, janze, janze dalara. Meri ashiki masti masti da da dil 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 divana. Janze, janze, janze da. Dardimni bilmay sevgim yig'lar, peshonangda sendur yig'lar, yuragingda kimdir yig'lar. Gapirmaysan, gapir janzi. Janze, janze, janze dalara. Meri ashiki masti masti da da dil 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 divana. Janze, janze, janze da. Uylanmaganlar bormi? Voy bu. Qiz askarali uylanmabdi-yu hech qaysi. Turmushga chiqmaganlar bormi? Voy bu hech qaysi indamaydi. Qani, ketdik. Qachon uylanamiz? Birgalikda. Kuyovto'raning do'stlari, kuyovto'raning do'stlari uchun. Shildir shildir suvlar oqar mahallamning arg'ida, qizlarchi jonga yoqar, aylanamiz har yonida, aylanamiz o'rgulamiz, gaplasholmay qiynalamiz, to'ylarimiz yetib qoldi, endi biz ham uylanamiz, aylanamiz o'rgulamiz, gap otolmay qiynalamiz. uchun bo'ladi. Marhamat. Bir do'stim bor eslatadi bolalikni. Bir do'stim bor o'rgatadi donolikni. Ko'rishganda o'tgan kunlar gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor eslatadi bolalikni. Bir do'stim bor o'rgatadi donolikni. Ko'rishganda o'tgan kunlar gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Hey do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Hey do'stim, do'stim, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor qarindoshlik bo'lib ketgan. Bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Oramizdan yuragimiz yulib ketgan. Bir do'stim bor qarindoshlik bo'lib ketgan. Ey bir do'stim bor boyliklari to'lib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Oramizdan yuragimiz yulib ketgan. Oy dam dam. Gidýär onuň dans edişine, boluşuna hayran na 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 na. Çalayça hereket oy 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 o o o. Sereday da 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 oy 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 oy. Çalayça hereket oy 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 o o o o. Reggaeton, manaton, saza, saza. Dans oynaşy yakıp dur cana, cana. Damcadayın saçların ellep, ellep. Dans oynayar şu sazı billep. Yene dam dam, dam dam, dam dam. Yağış yene dam dam, dam dam, dam dam. Yağış yene dam dam, dam dam. Yukoca köynegi eridir yani dam dam, oy dam dam. Gidýär onuň dans edişine, boluşuna hayran na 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 na. Çalayça hereket oy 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 o o o. Sereday da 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 oy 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 oy. Çalayça hereket oy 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 o o o. Eshitilmayapti. Qani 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 qizlarga. Let's go. Yo tengo un amigo que se llama Tom, salió del closet ahora. La beta. Yo tengo un amigo que le llaman Tom, salió del closet ahora. Tengo un amigo que se llama Melo, él se motiva si le da. Que tengo un amigo que le llaman Melo, él se motiva si le da. Qani ketdik. Let's go. Whistle. Bana bana elimizin kiri dediği para lazım. Elimizi yıkamak için de para lazım. Bugün nefes almak için bile para lazım. Hatta ölsem bile mezar için para lazım. Kime lazım? En çok bana lazım. Gidecek seni değil direkt nakit lazım. Bakın açık oyna çünkü bu da benim tarzım. Bizim insanlıkta gözümüz yok, para lazım. Hadi para. Elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Bak para para direkt. Bak para bana gerek. Bak para para direkt. Bak para bana. En sevdiğim numara açık ara IBAN'dır. Madem para mevzu değil beni inandır. Açsan en ucuzu bile tavuk pilavdır. Para sevmeyen de ne güzel bir insandır. Kalbimiz temiz de deme para pul. Parayla işimiz yok, olma köle kul. Onun için kimi yer kimi yorulur. Eğer hesap ödenecekse hemen ara beni bul. Gecem gündüzümü karışır. Para için köle gibi çalışır. Kimisi de oturur kazanır. Kapitalin gücü için savaşır. Hadi para. Elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Bak para para direkt. Bak para bana gerek. Bak para para direkt. Bak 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 bana bana para. Elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Bak para para direkt. Bak para bana gerek. Bak para para direkt. Bak bana bana. Bak para para. Bak para bana. Bak para para. Bak para bana. Hey, qani birgalikda Kuyovto'raning do'stlari bormi? Talablarga binoan. Ketdik. Qani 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 qani. Salomat bo'linglar. Shu yerda xudo tarafdan kelgan opalarimiz, qizlarimiz kelinni dugonalari hamda qarindoshlari bilan yarishamiz, Xorazmcha aytib bering deb turibdilar. Qani qarindoshlari, qo'ng'ishlari barchalarini davraga tariq qilamiz. Davrani kengroq olamiz, yarishtiramiz. Qani kim g'olib bo'lsa, mana shu xonadonning sovg'asi bor deb turibdilar. Kim agar g'olib bo'lsa, maylimi? Qani davrani kengroq oling. O'yinlarimizga tariq qilamiz. Qani marhamat. Ahay! Qani yigitlar qalishmanglar. Ahay! Sa 77'lar bormi? Hey! Qani davraga marhamat. Qaychamanni ambari, qaysi makon sarvari, Firuza yoqutmisan ey qaysi konni gavhari. Sana banda bo'libdur husn olaminda bari, o'zing solding qalbima ketma ko'zimdan nari. Kimni sevar yorsan so'zlama ey pari. Mana bir baq baq, mana bir baq baq, mana bir baq baq baq, mana bir baq baq. Gözüm buldu bir kara, seni görüp ey melek. Aslını beyan eyle, yetme yolumda helak. Qaydın geldin yanıma, bir gün özünden derek. Ben eyledin nazına, qıynından çıktı yürek. Kimni sever yarsan söyle bana ey peri. Bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak. 77'lar uchun marhamat. Salomat bo'ling. Kuş qilib aylading ey tashna qilib qonima. Yoki sen ko'rgizib ey azob berib jonima. Yağmur va dehsoniyat ramayla ahvolima. Raflar to'smayda qadam bosib yonima. Kimni sevar yorsan so'zla maga ey pari. Mana bir baq baq, mana bir baq baq, mana bir baq baq baq, mana bir baq baq. Tağlar başımda, apak apak qor ekan. Yuzingdagi qip-qizil alma kabi nar ekan. Ikki barobar haybat, kokillaring mor ekan. Ko'ksingdagi tugmali jip qo'sha anor ekan. Kimni sevar yorsan so'zla maga ey pari. Mana bir baq baq, mana bir baq baq, mana bir baq baq baq, mana bir baq baq, mana bir baq baq, mana bir baq baq, mana bir baq baq baq, mana bir baq baq, mana bir baq baq, mana bir baq baq. Ay rahmat, salomat bo'linglar. To'yimiz davom etadi. Baxtli, saodatli bo'lsin yoshlarimiz. Kechamiz malikasiga bir qarsak bo'lsin. Ay rahmat. To'yimiz hali ko'p davom etadi. To'yimizning boshlanishi. Ana buni to'y desa bo'ladi. Baxtli, saodatli bo'lsinlar. Rahmat. Davom etadi to'yimiz. Marhamat. Salomat bo'ling. O'ynagan mehmonlarga katta rahmat aytamiz. Uyingizda mana shunday kuy qo'shiqning ovozlari masin. Shirinlik tortiga shoshilmay turasiz. Shirinlik tortiga shoshilmay turing. Mana shu to'yxonaga Zebaxonning baxti kamolini Allohdan so'rab kelgan kasbdosh qizlari bor ekan, taklif qilamiz. Ishkar kasbdosh qizlari, uchinik, uchitel, hammasini taklif qilamiz. Azamat, salomat bo'l. Albatta mana shu Zebaxonning talablari bor ekan. Quda taraflik mehmonlarimiz ketib qolmasdan oldin gul zing'ish marosimi bo'layotgan, faqat oldi mana shu uchiniklari, uchitellari gaplar bo'ladi, keyin albatta gul zing'ish marosimi bo'lar ekan. Quda taraflik mehmonlar ketib qolish yo'q ekan. Qani kasbdosh qizlari, kelasiz, to'ylari muborak bo'lsin. Ilohim hammangizni mana shunday yaxshi kunlarga, to'ylarga yetirsin. Zeba bir umrga baxtli. Zeba baxtli. Zeba singlim baringda baxtli. Zeba bir umrga baxtli. Baxting ham o'zingday chiroyli bo'lsin. Zeba baxtli. Zeba opa baxtli bo'ling. Zeba singlim baxtli. Bargan yeringda oyog'ing tushsin, ota-onangga xizmating yursin. Kular yuzing hech qachon so'lmasin. Zeba bir umrga baxtli. Zeba opa baxtli. Zeba opa bir umrga baxtli. Zeba opa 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 baxtli. Zeba baxtli ol, baxtdan paying, sevgidan serpaying. Zeba baxtli. Zeba opa baxtli. Zeba baxtli. Rahmat, salomat bo'ling, sizlar ham baxtli bo'ling, baxtlaringiz o'zlaringizdan ham chiroyli bo'lsin. Endi Zebaxon 3 qadam oldiga kelasiz. Endi bu yog'ini Jo'rabek olib chiqadi. Hurmatli mehmonlar, turmushga chiqmagan qizlarni Zebaxonning yoniga taklif qilamiz. Marhamat, qani keling. Zebaxon, keling, keling Zebaxon, keling. Endi turmushga chiqmagan qizlar, bo'ldi, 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 bo'ldi. Rahmat, salomat bo'linglar. Turmushga chiqmagan qizlarni Zebaxonning yoniga taklif qilamiz. Gul zing'ish bazmini o'ynaymiz. Qani keling qizlar. Keling. Keling. Agarda shu gulni kim olsa, kelasi baxt ana shu qizningki bo'ladi inshaalloh. Nasib bo'lsa. Qani keling, keling qizlar. Keling, keling. Baxtli bo'lishning hech qachon uyati yo'q. To'g'rimi opalar, bir qarsaklab qo'llab-quvvatlavaringlar. Ha, rahmat. Keling qizlar, keling. Baxtli bo'lishning hech qachon uyati bo'lmaydi. Ana keling, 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 keling qizlar, qani? Zebaxon, 3 deyman, shunda zing'asiz, maylimi? Bir. Qani qizlar keling. Tanish bilishchilik bo'lmasin Zeba. Izingizga qaramang. O'zining do'stiga zingja qilib turibdi-da u. 2 3 deganda zing'asiz, maylimi? 2,5. Qo'llab-quvvatlab turamiz. 3. Salomat bo'linglar. Mana shu qizga bir qarsak bo'lsin. Endigi oy shu qizni to'yi bo'ladi, Xudo xohlasa. Salomat bo'ling, baxtli bo'lsinlar. Shoshilmay turing. Gulni opichlab oldingiz, inshaalloh kelasi oy sizga ham mana shunday oq ko'ylak kiyib to'y qilish nasib qilar ekan. Endi bitta shartimiz borda, mana shu gulni oldingiz, mana shu do'stingizga bir yaxshi niyat ayting. She'r bilan bo'lsa juda ham zo'r bo'lardi. She'r yo'qmi? Eshitamiz, yaxshi niyatingizni eshitamiz unda. Zeba baxtli ol. Zeba baxtli ol. Ko'rdingizmi, pomidorga o'xshab qizarib ketdi. Xudo ilohim, sen ham to'ying bo'lsin. Gulni beramiz, omon bo'ling. Hammani yetirsin mana shunday to'ylarga. Endi Zebaxon albatta mana shu Og'abek to'y xizmatlari yigit qizlardan iltimos qilamiz. Mana shu shirinlik tortini olib kelsangiz, Zebaxon mana shu shirinlikni kesib, eng avval o'zi baham ko'radi, keyin albatta ota-onasiga ham. Sovg'angiz bormi? Singlisimisiz? Chiqanimi? Eshitamiz. Voy, keling. Zeba, chiqanim bir umrga baxtli bo'l, saylagan yarim bilan o'ynab kulib yurmak nasib etsin. Beshik to'ylarida ham o'tirma xizmat etmak nasib etsin. Endi kichik bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasan. Dum naqshli kelin bo'libsan, Xudoga. Mana shu dugonangizni kuyovto'raning elchilari kelgan paytda o'ynatman ekanmiz, ha? To'yning oxiriga qolib ketdi, qarang. Sovg'aga ruxsat beramiz, topshirib qo'yasiz. Yaxshi kunlaringizda qaysin sovg'alaringiz. Mana shunday go'zal kelin bo'lish senga ham nasib qilsin. Endi Zebaxon qani qo'llari gul opa-singillarimizni pishirgan mana shu shirinlik tortini kesib, eng avval o'zingiz, keyin albatta ota-onangizga ham olib kelasiz mana shu tortdan. Yigitlar shampanskini ochib qo'yamiz. Qani yigitlar, ruxsat beramiz. L'âme en peine, il vit mais parle à peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout. Une rose à la main, à part elle, il n'attend rien. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd. Le regard absent, il est seul et lui parle souvent. Il n'est pas fou, il aime, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, debout une rose. Shirinlik tortini yaqinlaringiz bilan baham ko'rib, albatta qana shampanskiy bilan baham ko'ring. Keyin albatta mana shu tortdan ota-onangizga, yaqinlaringizga olib kelasiz. Albatta mana shu to'yni avjiga chiqargan Jo'rabek Qilichevga hamda Gurgench to'yxona ishkarlariga, Islom studiya yigitlariga, Og'abekning bir-biridan chaqqon farzandi yigit qizlarga rahmat aytamiz. Ko'zlaringda qolsam bo'lib mahbus. Jo'rabek Qilichova katta rahmat aytamiz. Ilohim to'ylardan bosh chiqmasin. Endi mana shu qizni ota-onasini davraga taklif qilamiz. Ahmad akamizni, Roza opamizni hamda opa-singillarini, mana shu Zebaxonning baxti kamolini so'rab turgan chechalarini taklif qilamiz. Qani Ahmad aka kelasiz? Ahmad aka kelamiz. Azizlar, kimda kim ota-onasini yaxshi ko'rib hurmat qilsa, bugun mana shu Zebaxonning ota-onasining 20 yillik orzulari ro'yobga chiqayotgan kunda bir qarsaklama olqishlab qo'yamiz. Ilohim qarsak chalganlarning ota-onasi 1000 yil umr ko'rsin. To'ylari muborak bo'lsin. Ahmad aka kelamiz. Qizim baxtli, ömrü uzoq bo'lsin, qo'sha qari Xudoyim. O'zi bir chiringizni bersin. Opang ismini nima aytyapti? Jiyan baxtli ol. Xizmati bo'lsin hamma. Zebaxonning ayapalari, chechalari bo'lsa keling. Onasining o'rniga qilgan vakillari bormi? Keling vakillari. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugungi to'yimizni siylab kelganlaringiz uchun hammangizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ahmad shu qizning baxti o'g'ay. Xudoyim borgan yeriga o'ngay, o'skay, o'zlaridan ko'paygay. Ro'zadam shu xonadondan omon sog' kelib, kelin olib, qizlarini chiqarib o'tirg'ay endigi to'ylarini Xudoyim. Hammangiz uyingizga to'y deb borg'aymiz. Zeba qizim baxtli o'g'aysan. Mine Ahmet, Roza, Ayimjon Xudog'ay. Shu qizingni mine oq yuvib, oq tarab boyag'a yetkazibsan. Mine Xudoyim bugun issi joylarini qovushtirib o'tirgan. Xudoyim qayin tarafini qimmatli, qadrli, mehribon kelin bo'lib yetishgay. Rahmat. Baxtli bo'lg'aysan Xudoyim. Ata-enangga, ata-enangga Tangri halqasin rahmatlar eshittirgaysan Xudoyim. Baxtli bo'l qizim, baxtli bo'l. Roza, Rozada Xudoyim mine qizing baxtli bo'lg'ay. Sening uchun hamma minakay turibdi. El kun ag'ayin tug'an hammasi sening yo'qligingni bildirmay turibdi. Hammasining uyida shunday xonadonlar, to'ylari bo'lg'ay Xudoyim. Tez kunlarda Aybekjonning ham nikolari qistab shu yerga to'yga kelganmiz. Rahmat, rahmat, yana bir rahmat. Zeba singlim bir umrga baxtli, borgan yeringda oyog'ingga yarashqay. Akam nomidan baxt tilayman, bir umrga baxtli bo'lg'aysan. Opam nomidan baxt tilayman, baxtli bo'lg'aysan. Ayapa bir umrga baxtli bo'ling. Zeba singlim bir umrga baxtli bo'l. Zeba singlim baxtli, Ahmad aka, Roza chicha, qizingizning baxti bo'lsin Xudoyim, uni bilsinlar. Ahmad aka, to'ylaringiz o'ng bo'lsin. Bargan yerda baxtli bo'lsin, davlatli kelin bo'lg'aysan, mehrimli, kulib kelib, kulib ketgaysan. Roza chiqqanim so'k kelganman. Zeba singlim baxtli bo'lg'aysan Xudoyim. Zeba baxtli, bargan yerida qo'shaqar portaqata, ata-enangga xizmati bersin. Baxtli. Ahmad aka, o'ng bo'lsin to'ylar, baxtli bo'lsin Xudoyim. Zeba baxtli bo'lg'aysan, uni biz ketgaysan. Ahmad aka, to'ylaringiz qutli bo'lsin Xudoyim. Hamisha shu kelsak to'y deb kelik. Zeba singlim baxtli. Bargan yeringda qo'shqaning bilan qo'sha qarg'aysan Xudoyim. Oybek og'asi taklif qilamiz. Oybek og'asini. Zeba singlim baxtli. Baxtli bo'lsin. Yana bormi gapiradiganlari? Zeba Zeba singlim bir umrga baxtli, bargan yerda tashday qaytqansan. Zeba bir umrga baxtli bo'lg'aysan, bargan yeringga oyog'ing tushgay. Eng baxtli qizlarning biri bo'lg'aysan, baxtli. Aypa bir umrga baxtli bo'ling. Zeba apa baxtli. Zeba singlim baxtli bo'l, ata-ona xizmating yursin, hamisha shu kulib yurgaysan. Men gaplan. Zeba bir umrga baxtli. Qani gaplan, gaplan. Bo'lmasa qo'shib meni. Hammasi hazil bo'lsin Xudoyim. Bormi yana? Hamma gapirib bo'ldimi? Endi Zebaxon albatta mana shu padari bizlikvorning yoniga kelib sovg'a salomlari bo'lsa, duolarini kelib qabul qilamiz. Biz esa Jo'rabek Qilichevdan qo'shiq eshitamiz va albatta qani yondan yaqinroq kelamiz. Bemor bo'lsam gar uzoq titroq bosar tanamni, Robbim ayla ehtiyot, xasta qilma onamni. Ularsiz yashash og'ir, tingla bir bor nolamni. O'tinaman ey Tangrim, xasta qilma onamni. Onajonim, onam mani, mehribonim, jonim mani. Onajonim, onam mani, mehribonim, jonim mani. Otamning ko'ngil ardog'i, jonajonim, onam mani. Otamning suyukli yori, jannat ko'sham, onam mani. Turibman qaddim kirib, g'urur tog' qoyasida, yuribman davrim surib, dadamni soyasida. Ravon umr yo'llarim, gulzor o'ngi so'llarim, ko'kka yetar qo'llarim, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech so'lmadim, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech so'lmadim, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yashadim hech so'lmadim, dadamni soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim, dadamni soyasida. Xizr nigoh soqollik, nuroniy so'zi vallik, men bir xoqon misoli, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yashadim hech so'lmadim, dadamni soyasida. Topganlarim to'y bo'ldi, so'yganlarim qo'y bo'ldi, qalb to'ri nurga to'ldi, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech so'lmadim, dadamni soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yashadim hech so'lmadim, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, ko'kka yetar qo'llarim, dadamni soyasida. Yashadim hech so'lmadim, dadamni soyasida. Ota-onalarimiz sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, bizning bundan ham baxtli kunlarimizga guvoh bo'lishsin. Shirlik tortini yaqinlarning hammasi bilan birgalikda baham ko'rasiz. Endi azizlar, yana bir bor yuragida o'ti borlarni, kuy qo'shiqni sevadiganlarni, Ahmad akaning do'stlarining hammasini davraga kuy qo'shiqlarga taklif qilamiz. Jo'rabek Qilichev. Saodatli, sadoqatli bizni ish. Hech bir oshiq sevgisiga o'xshamas ey. Saodatli, sadoqatli bizni ish. O'ynab kulib muhabbating o'tida, ikkimiz yonganimiz boshqacha. Ishq o'ynashib lablarimiz bolidan, xumor xumor qonganimiz boshqacha. O'ynab kulib muhabbating o'tida, ikkimiz yonganimiz boshqacha. Ishq o'ynashib lablarimiz bolidan, xumor xumor qonganimiz boshqacha. Yigitlarimizning talablariga binoan bo'ladi, marhamat. Biringiz davlatim, biringiz jannatim, tugamas siz uchun aytilar rahmatim. Biz uchun har onda quvonchga to'lingda, 80 u 90da yasharib yuringda. Dadajonim mani, onajonim mani, olamda ikkingiz yagonam mani. Dadajonim mani, onajonim mani, hali ham yonimda parvonam mani. Kechagi kun sira ertaga qaytmaydi, eh ushbu kun sira hech nima yetmaydi. Borimni berayman, o'pib erkalayman, siz uchun bugun sho'x sho'xidan kuylayman. Dadajonim mani, onajonim mani, olamda ikkimiz yagonam mani. Dadajonim mani, onajonim mani, hali ham yonimda parvonam mani. Sog'omon bo'linglar, rohatim ko'ringlar, meni ham davrimda bir o'ynab kulinglar. Mehrli ko'zingiz, duoda so'zingiz, siz sabab shu kunga keldi-da o'g'lingiz. Dadajonim mani, onajonim mani, olamda ikkimiz yagonam mani. Dadajonim mani, onajonim mani, hali ham yonimda parvonam mani. Dadajonim mani, onajonim mani, olamda ikkimiz yagonam mani. Dadajonim mani, onajonim mani, hali ham yonimda parvonam mani. Hali ham yonimda parvonam mani. 77lar uchun bo'ladi ushbu qo'shiqlarimiz. Marhamat, davraga tariq qilamiz. Qani 77lar? Hayrona, sana qarab qoldim men ey hayrona. Yurishing o'xshaydi sani jayrona. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi yurak vayrona. Ey vayrona. Hayrona, sana qarab qoldim men ey hayrona. Yurishing o'xshaydi sani jayrona. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi yurak vayrona. Ey vayrona. Menga o'sha janzi yoqar edi. Daraxtlarda gullar kurtak ochar edi. Lablaridan o'pkim kelar, shunaqangi shakar edi. Janze, janze, janze dala, meni ashiki masti masti da da dil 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 divana. Janze, janze, janze da, laring laring gilosidan, ko'nglim to'lar soching tolasidan. Aybing seni onang chiroyli tuqqan, jansey jonim. Shamol essa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman da. Janze, janze, janze dala, meni ashiki masti masti da da dil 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 divana. Janze, janze, janze da, janze, janze, janze dala, meni ashiki masti masti da da dil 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 divana. Janze, janze, janze da. Dardimni bilmay sevgim yig'lar, peshonangda sendur yig'lar, yuragingda kimdir yig'lar. Gapirmaysan, gapir janzi, janze, janze, janze dala, meni ashiki masti masti da da dil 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 divana. Janze, janze, janze da. Qarsay bo'lsin o'ynaganlarga. Omon bo'linglar, salomat bo'linglar. Shuning bilan kechamiz ma'rikasini oltin ostonasiga kuzatib qo'yamiz. Yoshlarimiz baxtli, saodatli bo'lsinlar, to'ylar muborak bo'lsin. Qarsaylar bilan kuzatib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, baxtli, saodatli bo'lsinlar. Omon bo'linglar. Xizmat etganlar uchun bo'lsinmi? Ha? Bo'ldi, bo'ldi. Xizmat etganlar uchun bo'ladi. Barcha sinfdoshlari, qurdoshlari, qo'ng'ishlari, qarindoshlari barchalar uchun bo'ladi. Marhamat, davraga tariq qilamiz. Labidan pardozidan netayman, xumor ko'zligim ko'zlari yuzlaridan netayman, shirin so'zligim yonima parvonama sani deb ovoraman, yonima parvonama sani deb ovoraman yana. Sevaman degan eding, kuyaman degan eding, yonaman degan eding, o'ylasam quvonaman. Hayotim degan eding, quvonchim degan eding, bag'rimga bosganimni o'ylasam quvonaman. Jana labidan pardozidan netayman, xumor ko'zligim ko'zlari yuzlaridan netayman, shirin so'zligim jana. Sensiz yurak menga kerakmas, sensiz orzularim kerakmas, menga o'zim bo'ylar kerakmas, faqat senga termulaman. Sog'inchlarim qilar e'tiroz, qalbim deydi sabr qil biroz, uchrashganda sendan iltimos, ketdim dema qiynalaman. Jana labidan pardozidan netayman, xumor ko'zligim ko'zlari yuzlaridan netayman, shirin so'zligim jana. Labidan pardozidan netayman, xumor ko'zligim ko'zlari yuzlaridan netayman, shirin so'zligim jana. Bir do'stim bor eslatadi bolalikni, bir do'stim bor o'rgatadi donolikni, ko'rishganda o'tgan kunlar gaplashamiz, sog'intirdi sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor eslatadi bolalikni, bir ketgan. Bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Oramizdan yuragimiz yulib ketgan. Bir do'stim bor qarindoshdek bo'lib ketgan. Ey, bir do'stim bor boyliklari to'lib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Oramizdan yuragimiz yulib ketgan. Hey, do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikda? Hey, do'stim, do'stim, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. 3, 3. Oqshom nurlarga to'lib, turibsan go'zal kelin bo'lib. Baxt qasri chorlab, yoningda porlab, yoring turar senga termulib. Yo'lingni yoritar chiroq, libosing qalbing kabi.